Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Mana bugun Andijon Chemga 5 teshik, 5 ta rom o'rnatib berganmiz. Xo'p, bularni kuzatib tursanglar, обзор ini va narxlarini aytib o'tamiz. Xo'p, mana bir qanotligimiz. Классный laklar chachib berganmiz. Xo'p, kraskalarga e'tibor bersanglar, ikkisi logo bo'yalgan, kraskalari tim qora bo'lib turibdi, aynaklari germetikalangan. Xo'p, zamoylarimiz millionlik zamoy. Toza zamoydan. Ochilib yopilishlari bitta e'tibor berasizlar. Kommunalizatsiya rezinkalari qo'yilgan. Xo'p, oshom osholarini 3 tadan qilib berganmiz. Ochilib yopilishlariga gap yo'q. Ikki qanotligimiz. Kim e'tibor berib berasizlar. Bu ham xuddi shunaqa toza millionlik zamok. Xo'p, ichki ko'rinmas shpangletlardan qo'yib berganmiz. Rezinka shumlizatsiyalari bor. Xo'p, bunga ham 3 tadan oshim oshiq qo'yib berganmiz. Xo'p, chaspaylarga e'tibor bersanglar, faqat NDFni o'zi emas, orqasidan reka qo'yib, keyin betidan NDF qatirganmiz. 3,5 ligi ham baquvvat. Yopilishlari ham mana cho'tka holatda. Xo'p, romimiz. Romimizga tagiga atirgullar o'ydirib berganmiz. Aynaklar germetikalangan. Bu ham glasniy lak chachilgan, tiniq holatda. Xo'p, podokonniklar qo'yib berganmiz. Podokonniklarni ham обзор qilib beramiz. Podokonniklar ham jigarrang svetda, oshim oshalarni ham mana eshikda oshim oshalardan qo'yib berganmiz. Ruchkalar ham Akfanikidan. Yaxshi holatda. Xo'p, e'tibor bergan bo'lsanglar, pinalari 1 santimetrdan 2 oyonbosh va tepasi bir xilda 1 santimetrdan qolgan. Xo'p, baquvvatroq tushasin deb podveslar ham qatirib qo'yganmiz. Podokonniklar ham o'ziga yarashib turibdi, tekis holatda. Keyingilarini ham obzor qilib o'tamiz, akalar. Xo'p, NDFlari 0.8 qalin NDFdan bo'lgan, ichi to'ldirlik reka. Xo'p. Hammasi bir xil holatda, bir xil razmerda yasalgan. Koridorimiz ozgina torligi uchun bitta videoga qiynalib qolyapmiz. To'g'ri shunasi. Bir qanotimiz. Besh teshik, 5 ta rom, 3 ta 2 qanot, 2 ta 1 qanot va 5 ta rom o'rnatib berdik. Xo'p, bularning narxiga keladigan bo'lsak, akalar, shuncha narsani ichiga kvadratini 800 ming so'mdan qilib berdik. Buni ichiga shuncha ishlatilgan narsalar, eng sifatli narsalar va olib kelib, olib kelib, uстановка qilib o'rnatib ketish. Tayyor kalitini oladi. Romlarimiz ham mana hammasiga podokonnik qo'yilgan. Zazorlarga yana bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Bir xilda 1 santimetrdan. Chiroyli holatda o'rnatib ketdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, YouTube kanalimizni bemalol kuzatib turasizlar. Bundan arzon, bundan qimmat, bundan yana boshqa fasonlar. Hammasi bundan oldingi va bundan keyingi videolarda qo'yib boramiz. Bemalol kuzatib, obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Kvadrat 800 ming so'mdan qilib berdik. Bu 5 teshik 5 ta rom jami 10 ta narsamiz 21 million so'm bo'ldi. Telefon nomerlarimiz 99 607 69 00 nomerlariga abonentga chiqarasizlar. Telegram, WhatsApp, Imo hammasi mavjud.